Assalomu alaykum. Hayvonlarga mehrli bo'lgan yaxshilar. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida Rostini ayting talk show'si boshlandi. Biz bugun hayvonlar olamiga bo'lgan shafqatsizliklarga qarshi milliy javobgarlik haqida gaplashamiz. Aynan mana shu muammolarimiz va yutuqlarimiz haqida mutaxassislar taklif qilishgan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Azizlar, 2022 yil iyun oyida 16 yoshli bola bir mushukning bo'yniga arqon solib, sudrab qiynoq qilingan videosi internet tarmoqlarida, Instagram va TikTok tarmoqlarida tarqalib ketdi. Bu juda ham ayanchli holat. Bu holat butun O'zbekistonni larzaga soldi. Bu borada nafaqat O'zbekistonda muammolar bor, balki dunyo bo'ylab bu muammoga, hayvonlarga bo'lgan qiynoqlarga qarshi butun dunyo kurashadi. Agar yoshligingizni eslaydigan bo'lsangiz, bu videodagi kabi voqealarni yoshligingizda ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki u paytda telefonlar bo'lmagan. Hech kim videoga olib ijtimoiy tarmoqlarda ulashmagan. Aynan shafqatsiz munosabat hayvonot olamiga O'zbekistonda qanday munosabatda ekanligi to'g'risida fikringizni bilmoqchimiz. Bizda hozirgi muddatda 7000 ta itlar bor, qarimiz shularga joylashtiramiz, sterilizatsiya, kastratsiya qildiramiz. Bizdagi hozirgi muammo hayvonlarga vahshiylikcha, ko'ngilsizlikcha nima desam, munosabatda bo'lgan nimalarimiz, problemalarimiz biri bu yoshlarimizni nozik telefon chiqqanidan, bu maktabdan, bog'chadan, birinchi kundayoq oiladan desak bo'ladi. Bizda yoshlarimizda oilada buni oldin bizni yoshligimizda bizni mana именно o'zimizni yoshligimizda har birimizni uyimizda mushuk kuchuk bo'lardi, urmat, tepma, turtma deyilgan narsalar bo'lardi. Hozirgi yoshlarda u narsa yo'q. Oldin bizning yoshligimizda bunaqa ko'rsatuvlar bo'lmasdi. Chet elda masalan har xil vahshilik, qatiyatlik narsalar bo'lmasdi. Bizlar doim mehr, oqibat, hurmat, izzat uyda gapirilib ko'rsatilardi. Bizani hozir yoshlarimiz nima desam like olay deb hisobida ham, like ni hisobidan ham vahshilik ko'rsatib o'ziga e'tibor, o'ziga hurmat, o'ziga mablag' ajratayotgan bo'lib qoldi. Shuning uchun men o'ylashimcha bu ostonadan, uydan, ota-onadan uyda bolalarni har kun, har kun bo'lmasa ham haftada bir marta, sen nima ish qilyapsan, sen qanday qilyapsan, mana hayvon, mana u nima, bir foydali ish qo'lingdan kelyaptimi, qila olasanmi, bir mehr bera olasanmi, mehr bera olmasang zulm ham ko'rsatma deb gapirib turish kerak. Bolalarga bu bizning vazifamiz, har doim, har kun qattasan, nimasan, nima qilmoqchisan, nega shunday qilmoqchisan deb savol berishga bu ota-onalarni farzandiga burchi. Agar shuni qila har bir xonadonda har bir ota-ona o'z bolasiga, o'z farzandiga mehr, oqibatdan gapirib tursa, telefonni olib qo'y bir chekaga, menga qarab bolam. Shunaqa nima ish qilyapsan san? Qayerga boryapsan? Nima bilan shug'ullanyapsan? Nima yaxshilik qila olasan bugun deb dasturimizga so'ralsa, bizda ham mehr, oqibat, mana bunaqa zo'ravonliklar kamayib ketganda o'ylayman. Shunday, hozir 7000 ta kuchuk bor, boqamiz dedingiz-ku, 7000 ta kuchuk qayerdan kelgan sizga? Bizlar obodonchilar bilan dagor tuzamiz. Mahallada qarovsiz qolgan hayvonlarni bizga olib kelib berishadi. Unda chirchiq, qibray, parkent, piskin, nazarbek atlovkalari, atlovka deyiladi. O'shalar bizga olib kelib beradi. Mahallada kasallangan kuchuklar bo'lsa-chi, qolgan kuchuklaringizga kasallangan kuchuklarni biz o'zimiz davolaymiz. Tekshirib olasizlarmi? Albatta, kelgandan bizda mashinada olib keladi, sirasi xarakter bilan. Masalan, men o'zim qabul qilaman. Tomoshabinni ham qiziqtiradi. Hozir 7000 ta kuchukni qarovsiz qolganlarni qarov joyiga olib kelib va ularni ta'minoti bor-da, qaysidir ma'noda u kimning hisobida? Bizani boshlig'im, direktorimiz Iroda Matkarimova, u ayol butun dunyo bo'yicha yagona ayol yer yuzida. Bizchalik hech kim 7000 ta itni hech qayerda yo'q, bunaqa priyut yo'q. U ayol nafaqat qutqaradi itlarni, eshaklarni ham qutqaradi. U bizda hozirgi muddatda 19 ta eshak bo'ldi. Kecha bittasini qutqardik. Bu ham daydi. Daydi. Odamlar olib spetsialni shunaqa eshaklar kelgan bizga oyog'iga miq urilgan, beli yirtilgan, qulog'i kesilgan, hammasini videolari bor. Bizda qo'yamiz guruhimizda, o'zimizning guruhimiz bor tarmog'imizda. Hammasini qo'yib atchot berib boramiz. Mana eshak qachon keldi, qachon tuzaldi, hozirgi ahvoli qanaqa, undan oldingi ahvoli qanaqa edi. Hozir gapirgan gapingizdan men yoshi o'rta odamni, buni ham odamni qilganmi shuni? Ishonasizmi, shuni bizni ahvolimiz qilgan. O'zbekiston fuqarosi qilganda men xafa bo'lib ketaman. Nafratlanib ham ketaman, xafa ham bo'lib ketaman. Shularni sababi nimada? 7000 sababi men bitta narsada o'yladim. Shu har bir o'ziga
nima desam, oilada kutib olmagan mehr, Alloh mehrdan yaralgan. Agar har bir inson oilasida ona bolasidan, bola otasidan, ota ona ayolidan mehr olsa, men shuna deb o'ylayman, oilada. Oilada mehr ustun bo'lgan joyda bunaqa vahshiylik xayoldan kelmaydi, yo'ldan qo'yilmaydi. Yusha vahshiylikni nabord olib, xuddi bizga o'xshab qutqarib, Irodaxonga o'xshab olib qutqarib, unga uy berib, hozir ikkita yashaychamiz bitta ajoyib oila olgan, ishonasizmi? Bitta rus oila olgan, dachasi bor ekan, ular jannatda yashaydi. Ular ishlatish uchun olgan yo'q uni. Davomda shu yashaychalar ozor ko'rgan edi ular. Bittasini qulog'i kesilgandi, bittasi beli ezilgan, kuydirilgan, spetsialni saqich bilan quyib kuydirgan. Uni tomosha qilib o'tirgan. Tasavvur etyapsizmi? Ikki haydab yuborgan ko'chaga. U shunaqa ayanchli ahvolda kelganda uni sizda ma'lumot bormi? Mana shunaqa munosabatda bo'lgan odamlarga. Bizda telefon qilib aytishadi. Munosabat qaysi ma'nodaki, mana shunaqa munosabatda vahshiyona shafqatsiz munosabatda bo'lgan odamga javobgarlik bormi? Bor, xudoga shukr. Hozir mana bu ham Irodaxonning nimasi bilan tashabbusi bilan. Keling, Azizxon ma'lumotdan keyin tashabbusi bilan. Rahmat Azizxon. Hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish uchun javobgarlik sezilarli darajada kuchaytirildi. Jumladan 2019 yil ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 111 moddasiga kiritilgan o'zgartirishlar natijasida jarima miqdori oshirildi. Masalan, hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish, ya'ni ularga g'arazli yoki boshqa past niyatlarda qiynoqqa solish yoki ularga azob berish bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Mana shu jarimani solib tarbiyalashligimiz kerakmi odamlarimizni? Hayvonlarga 1 millionga yaqin pul. Bu kam emas. Hayvonlarga bo'lgan munosabatimizni, ya'ni madaniyatimizni nima qilishimiz kerak? Mana yosh katta mutaxassis o'tirishdi mana. Endi mana hozir siz qo'ygan masalaga hozir mana singlimiz juda ham bir to'lqinlanib gapirdilarki, haqiqatda har bir narsa oiladan shakllanadi. Agar oilada haqiqatan mehr murovatli, bir haligi ziyoli odamlarni qo'lida tarbiya olgan o'g'il bo'ladim, nevara bo'ladim, ularni dunyo qarashi ham o'zgaradi. Bo'lmasa mana hozirgi endi bilamiz, eskidan shu odamlar eshakni faqatgina mehnat uchun yaratilgan deb o'ylaydi. Ular shu erta bahordan olib kelib, ularni bog'laydi, ozgina tarmoq oilasida ozgina xashak-pashak bo'lsa beradi-da, i kech kuzgacha ishlatadi. Qishga yaqin uni boqishga boqmaydi, o'shani yana haydab chiqarib yuboradi. U bechara yana o'lsa o'lib ketaversin. Ha, o'sha ko'chada nima topsa, qasa xashak nima bo'lsa, qishlab o'zi yana bahorda yana o'sha xalqimiz yana o'shani olib keladi. Yana shu 7-8 oyda kerakdan ortiqroq haligi ishlatib, keyin yana mana shunaqa qiladigan hollar bor. Buni nafaqat bizani Toshkent viloyati, butun respublikada men ko'p kuzatganman. Agar sezgan bo'lsanglar, biror bir yo'lga manzilga chiqqan bo'lsangiz, qishda shu to'da-to'da bo'lib yashanglar, qish paytida nima top bo'lsan, qortidan nima qilib o'sha ajina bo'lgan ayanchli nima topsa yeb yurishadi. Endi buni haqiqatda faqat mani fikrimcha, buni ko'proq xalqqa ongiga yetarli darajada mana shunaqa ko'rsatuvlarni ko'paytirishimiz kerak. Agar jamoat bunga o'zi bir haligi boshqa ko'z bilan qarab turib, shu xalqimizni, farzandlarimizni ongini ayzini o'zgartirmasak, bunaqa ayanchli holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Bundan keyin mana hozir haqiqatda intilgan targ'ibotni yo'lga qo'yish kerak. Targ'ibot bilan. 111 modda haqida yuqorida gapirdim. Undan tashqari hayvonlarga bunday munosabatda bo'lish hattoki jinoyat kodeksiga kiritilibdi. 2021 yil 27 noyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 202 moddasi kuchga kirgan. Endi hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish, ya'ni g'arazli yoki boshqa past niyatlarda ularga qiynoqqa solish yoxud ularga azob berish, ularning o'limiga yoki mayib bo'lishiga olib kelish, shunday harakatlar uchun ma'muriy jazo qo'llanilishidan keyin sodir bo'linsa, yana bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravaridan 50 baravarigacha yoki 240 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 1 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 6 oygacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanar ekan. Chiroyli.
birinchidan bo'lib aytganimdek, avvalgi aytganda oiladan, oiladan keyin bola qayerga boradi? Bir yoshgacha, ikki yoshgacha onasini bag'rida bo'ladi. Undan keyin bog'chada boradi. Bizda xom xayollar ko'pda, masalan, ahamiyat bermagan joylarimiz ko'p. Bog'cha eng katta rolda o'ynaydi. Qaysi birimizdan o'yislanglarda bog'chadan hamma eslaydimi? Eslaydi. Ko'p odamlar o'ylaydiki, bog'chamcha nima qilmay, yo'q, maktabdan yo'q. Bog'chadan boshlab tirik ugaloq qilish kerak. И har bir bolani qo'liga, har bir bog'cha, masalan, bitta guruhda 10 ta bola, 18 ta bola yetadi. Yetadimi? Shu har bir bolani qo'liga bitta hayvonni javobgarlikka bog'chadan. Mana bu sani hayvonchang. U baliq bo'lsin, mayli, toshbaqa bo'lsin. U toshbaqa bo'lsin. Chunki shovqini yo'q deylik, baqirmaydi, akillamaydi, tishlamaydi. Mana shunga qaraysan, u bolani har kun tarbiyachi men shunaqa qilgan bo'lardim. Tarbiyachi har kun kelgandan bo'lib, tarbiyachi birinchidan u mehr bilan kutishni o'rganish kerak bolalarni. Mehr oiladan keyin bog'chaga kelgandagi tarbiya, yetta mehr ko'rgan bola mustahkamlanib maktabga chiqadi. Maktab boshqa dunyo u bola uchun. O'shani kelib, mana seni tashbaqang. Har kun albatta uydan u bola turib, u tashbaqa uchun tagini almashtirish uchun pilonchkalar, adena maxsus mayli, sharoiti ko'tarmasa luboy narsa, kerak emas narsa uyda topiladi. I ovqat, o'sha ovqatlantirsin. Birinchi qilgan ish ostonadan kirgan bilan o'sha hayvonni ovqatlantirsin bola. Undan keyin darslikka qo'yilsin. Bog'chadan boshlab, maktabdan boshlab, 10 sinfgachami, 10 sinfgacha. Hozirgi tarmoqda ko'rayotgan bolalarimiz nimasi yo'q-da, chegarasi yo'q yoshini. Yaqinibda yo'q qap katta oilali insonni ham ko'rdinglarmi kichikda nima qilganini? Men ko'ra olmadim, menga aytishdi, men lekin o'zim uni ko'ra olmayman ham, ko'ra olmadim. Bunday narsalarga ko'tarmaydi yurak. Shu ham inson, o'zini bolasi bor, oilasi bor. Men o'ylaymanki, oiladan mehr olmagan bola meni sezsin. Shu ota-onasidan alami bor. Yo'q, kimdirdan insondan alami borni borib hayvondan oladi. Chunki uncha undaqa hayvonni yoqib, undaqa hayvonni yoqib, urib, jonini azor berib, kulib, yana uni kameraga olish uchun inson inson bo'lmas kerak. Inson bo'lmas kerak, tushunyapsizmi? Uni ichida o'sha psixologlar ishlasin demoqchiman shunaqa maktablarda. Imminna vajohat istidan imminna mana shu hayvonlarga, nafaqat hayvonlarga, insonlarga ham. Mana shu bola bora-bora albatta jamiyatga ziyoni tegadi. Shunaqa vahshiy bo'ladiki, albatta bu siz tasavvur eta olmaysiz, qapasga solib yoqyapti kuchingida, uni videoga olib kulyapti yana. Like olib uni orqasidan yana mablag' ham olyapti o'ziga. Endi bu bo'lajak manyaklarni 5ta simptomlari bo'lar ekan. Menimcha bizni yosh kattalar ta'kidlashi mumkin. Birinchi navbatda yoshligidan u insonlar ko'pi anorez bilan og'rir ekan. Ikkinchi simptomlaridan biri mana shunday hayvonlarga vahshiyona munosabatda bo'lar ekanlar. Bu degani, aziz ota-onalar, farzandingiz hayvonlarga nisbatan qandaydir agressiya bildiryaptimi? Qo'ng'iroq chaling, bong uring. Farzandingizni psixologik tomonidan farzandingiz bilan ishlashingiz kerak degani. Marhamat, Muzaffar aka. Bolalikdan ekologik bo'yicha hayvonlarga bo'lgan madaniyatni yaxshi aytib o'tdingiz. Biz esligimizda, yoshligimizda, bolaligimizda qizim ro'molingni olib keldingmi degan multfilm bo'lardi. Esingizdami, azizim? Tulkichalarga uy qurib berib, tulkichami, qaysidir qanaqadir hayvonchalarga uy qurib berib, pirashkilar bilan mehmon qiladi. Ana shunday multfilmlar yetishmayapti. Hozir hammaning qo'lida telefon, boshqa narsa yo'q-da endi. Nima demoqchiman? Boshimdan o'tgan bir voqeani aytib beraman. Bundan 2 yil oldin qayerganligini aytmayman, lekin bir joyga bordik. Ja, mashhur joy ekan, baliq qovuradigan joy ekan. Primo efirimni yoqib kirib boryapman, endi o'zimcha bir obzor qilaveraman dedim. Lekin o'xshamadi oxiriga borib. Oshxonaga yaqinlashganim sari gapirib kelyapman, biz shu joydanmi, shunaqa zo'r baliqlar qovurilar ekan, 20-30 xil taom bo'lar ekan deb kirib kelyotganimda gurs, gurs degan ovoz chiqyapti-da. Mana shunday anaqa, molotokdan xuddi yog'och tusiga urgandek ovoz chiqyapti gursillab. Kirib borib endi so'radim, haligi tayyorlash jarayoniga kirsam bo'ladimi desam, ha dedi. Prямой efirimni olib kirib shunday qarasam, qanaqadir baliqni so'yishdan oldin boshiga urib ana qilar ekanda, susizlantirib keyin so'yar ekanda. Hali joyni ko'rib shunaqa to'g'risi mazam qochdi, juda qattiq uryapti. Tirik jonzot ya. Tirik, ha. Nima qilyapsiz dedim. Efirim, qo'limdagi efirim esimdan chiqib ketib qopti. Ana odamga gapirib yotdim, qo'limda telefonda prямой efir turibdi. Nima qilyapsiz desam, buni xushsizlantirib keyin so'yamiz, bo'lmaydi dedi. Nima qilasiz, urib undan ko'ra so'ymang, undan ko'ra qo'yib yuboring, yuraversin. Nima qilyapsiz dedim. Endi
juda davlanyam ko'tarilib ketdi, mazam qochdi. Sizlarga boykot dedim. Endi hayotda baliq, shu bunaqa turdagi baliqni endi hayotda yemayman deb chiqib ketib, efirlarimni kommentariyalar o'qisam, endi to'lib ketgan negativ kommentariyaga biz ham bunaqa baliq yemaymiz deb yozishgan. Shunda bitta rusi jumla, chiroyli jumlaga ko'zim tushdi-da, bir foydalanuvchi yozyapti, internet foydalanuvchisi. Jonliqni hattoki so'yayotganda ham pichoq shunchalik o'tkir bo'lishi kerakki, o'lganini bilmay qolsin anovi jonliq degan. Ular katta bir nima jonni og'ritib olganda so'yishdan oldin. Shu ham qaysi tur ma'noda ibrat bo'ladigan fikringiz. Buning uchun katta rahmat. Biz hammamiz yig'ilgan mutaxassislar, kuchuk, mushuk, uy hayvonlarining atrofidagi mutaxassislarimiz. Kelinglar, bu sohadan sal boshqacharoq holatda bo'lgan odam, talabamiz borlar. Munosabatlarini bilmoqchiman shu qizlarimizdan ham. Hayvonot dunyosiga, hayvonot olamiga munosabatinglar qanaqa? Sizlarda ham real voqealar bo'lganmi? Ko'chada mushukga yoki kuchukka azor berilayotgan holatlar ko'rganmisizlar? Sizlarni o'zingizlarda bu holat yuz bersa, mashina urgan chalajon kuchukni ko'rib qolishingiz mumkin, holat bo'lishi mumkin-da, yoki oyog'i singan. Munosabatingiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabasiman. Ismim Nigora, familiyam Hayitmurodova. Juda ham ko'p ko'rganman. Siz aytib o'tgandek, ko'chada qarovsiz qolgan mushuklar, kuchuklar, ariqlarning ichiga hattoki tashlab ketgan o'liklarini, shunaqa voqealarni ham ko'rganman. Birinchi o'rinda aytib o'tishim kerakki, biz hayvonot bog'iga katta e'tibor qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki Termiz shahridagi hayvonot bog'iga borganimda ayiqlar shunaqa darajada ozg'inki, uni ko'rsangiz hayron qolasiz-da. Yosh yonimdagi ko'nglim bo'lmaydi o'zi unaqa gaplarni gapirishga. Yonimdagi o'sha yosh bolalar hattoki kukuruz tashlayapti ayiqqa. Ayiq bor buni yeyapti. Men hayron qoldim. Ayiqlar kukuruz yermikan? Keyin o'ylab qarasam, qorni och. Pasta suv bor. U suv balchiqlanib yotibdi. Shunaqa darajada. U ayiqni ko'rsangiz, u ayiq deb o'ylamaysiz uni. Ayiqni biz yoshligimizdan tasavvur qilganmiz, qanaqa katta bo'lishi kerak-da biz. Ayiqni shunaqa nimasiga yoniga boramiz deb biz ayiqni yoniga xursand bo'lib borganing. Hozir ayiq ko'ramiz. U ayiq emasdi uni ko'rganimizda-da. Keyin tuyani yoniga borsak, endi tuyanida unaqa ikkita narsa bo'ladi-ku, da o'kachi. O'sha o'kachi tikka turadigan o'kach so'lib qolgan. Ishoning, shunaqa darajada u suvsaganmi, och qolganmi, unga biz hayronmiz. Juda ham. Biz birinchi navbatda hayvonot bog'idagi hayvonlar muhofazasi. Albatta. Chunki nima desak, yoshlarimizni, o'sha jiyanlarimiz, bolalarimizni biz hayvonot bog'iga albatta olib borib turamiz. Ular o'sha yerdan ko'rishadi. Mana bu hayvon, mana bu yo'lbars, mana bu ayiq, mana bu tuya. Ko'rsatamiz har bittasini. Живой, ya'ni real ko'rsatamiz har bittasini va ularga mehr-oqibatni o'rgatishimiz kerak. Qo'liga bitta banan berib, ma o'sha maymunga olib borib berdim. Mana shunaqa. Men fikr bilan to'g'ri kelyapti fikrlar, mehr-oqibat bo'lsa. Bularda ham fikr bo'lsa marhamat. Assalomu alaykum. Men jurnalistika ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabasiman. Shu mahallada ko'rganim aytaman. Ya'ni bitta bolani, ya'ni qo'shnimizni mushuk ochirgan jo'jasini yeb qo'yibdi. Endi u mushukka shunaqangi vahshiylarcha munosabatda bo'lganki, mushukni tutib olib, qiynab, bo'g'ib o'ldirgan. Shu narsaga guvoh bo'lib qolganman. Qo'y, tegma unga. Bunaqa qilish yaxshi emas, ayniqsa mushuklarga ozor yetkazish juda ham bir nima deydi? Mumkin emas-da o'zi mushuklarga nisbatan. Xalqimizda bir ibora bor. Xalqni orasida yursangiz, mana shunday hayvonlarni oldiga farzandlari kelib qolsa, tegma deyishadi. Birinchi bo'lib farzandlariga tegma. U odamdan bir kuni qiziqib so'radim, nimaga tegmasin? Yo, boshqina jonzotdi. U yuqumli kasallangan bo'lishi mumkin. Xo'p, yuqumli kasalliklar bo'yicha bu yerda veterinarlarimiz ham bor. Qay darajada ko'chada yuvosh yuradigan, qarovsiz qolgan itlar ham, mushuklar ham qay darajada inson uchun xavfli? Nima sababdan biz farzandlarimizni go'dakligidan boshlab hayvonlardan qo'rqishga o'rgatamiz? Xullas,
Ana şu nimasini ko'rdim, rolik nimasini ko'rdim, kuchukkami, nimagami tosh ot deyapti. Tosh ot. Asosiysi, Aziza yaxshi bilasiz, kommentariylarni boy izohlarni yozganlarning katta qismi rus millatiga mansub insonlar himoya qilyapti boyagi mushukni, boshqani, katta qismi. Buni ham bir obzorlarda ko'rib qoldim. Mana bizda qanaqa tosh ot, mushuk ot, ana itni ko'rsatsangiz, it yoki mushuk emas, ana buji, ola buji, bobo deb o'rgatamiz. Bolada qo'rquv hissi paydo bo'ladi, ana buji kelyapti degan narsa. G'irt teskarisida bizda bor-ku. Men aytmoqchimanki, mana yoshlarimiz hozir mana hozir yoshlarimizda shu vahshiylik bizda. Yoshlarimizga mana shu zaminita aktrisalar, shoirlar, mana obro'ni e'tiborli insonlar borib, ko'proq masalan, maktablarda maktabda ayniqsa institutlarda borib gapirsa, televiziyada ko'proq gapirsa, mehr oqibat ko'rgatsa, olib masalan mushuklarni, itlarni olib himoyasiga olganini, vakillik qilganini ko'rsatsa-da, bizda vakillik degan narsa, masalan bitta itni olasiz-da, siz sharoitingiz yo'q uyingizda. Bizda turadi u it masalan, bizga qutqardik u itni. Moshini urib ketdi yo bir yomon odam urdi uni, bir nima qildi, azor chekdi. Shu itni otalikqa olishingiz mumkin. Sizda uyda savob ish qila olmay, bu savob ishga kiradi. O'sha chegarasi kichkina bo'lgan joylar, ha, uy hovlisi kichkina, hammasi itni olib bizga topshiryapti. Rahmat, hech bo'lmasa ko'chaga hayda bormayapti. Topshirgan uchun ham rahmat deymiz biz. Shunga aytmoqchimanki, mana shunaqa Luizaxonga o'xshagan insonlar ko'proq borsa shunaqa joylarda, ko'p joy bizda. Qarovsiz hayvonlar boqadigan ko'p joy tochkalar bor. Shunaqa borib televiziyaga yechib, o'zini ko'rsatib, bular bir motivatsiya bo'ladi yoshlarimizga. Ha, bu mushukni yaxshi ko'rar ekanmi? Mushukni mehr berar ekanda, ham men ham qilsam bo'ladi, qizlarimiz. Yuqorida bergan savolimga javob ola olmadim. Ko'chada yurgan kuchuk mushuklar qay darajada xavfli? To'g'ri aytdingiz. Davlatimizda mana shu veterinariya xizmati, mana davlat veterinariya xizmati bu ishlar bilan shug'ullanadi. Bir har bir xonadonga kirib, mana shu it, mushuk boqadigan xonadonlarga kirib, umuman chorvo hayvonlari shu jumladan qolgan jonzotlarga ham veterinariya xizmati, servis xizmatini ko'rsatiladi. Bu qanday ko'rsatiladi? Birinchidan, mana shu hayvon va insonlar uchun umumiy bo'lgan kasalliklarga ular emlanadi. Shuning uchun ikkinchisi mana shu hayvondan boyiga uni tegma degan narsasi jundidanmi yoki axlatidanmi, boshqa yog'idanmi, umuman kasallikni yuqtiradigan zanjirlari uziladi. Bu gijjasizlantiradi. Buni hayvon egalari hamma kim uyida bo'lsa biladi buni va mana shu tashqi parazitlari, burga, kana, boshqa mana shu bo'yicha ishlov beriladi. Mana shundan keyin boyagi ro'yxatga olinadi. Hozirgi kunda mana shu barcha har yili qilinadigan mana shu fasli veterinariya ko'rigi servis xizmatlari amalga oshirilgandan keyin mana shu hayvonlar registratsiya qilinib nima qilinadi, identifikatsiya qilinadi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bunaqa hayvonlar hozir respublikamizda mana shu registratsiyadan o'tgan itni olsak 3 milliondan ko'p, mushuklarni olsak 3 millionga yaqin. Bular hammasi registratsiyadan o'tgan, uyida o'shani hujjatlashib, har yili yozib boriladi veterinar tomonidan xonadoniga kirib. Endi mana bu ko'chada nima chiqib ketdi, 7000 ta oldi degan bu opamiz aytdilar. Albatta bu boyagi umuman davlatimiz tomonidan huquqiy me'yoriy hujjatlari, huquqiy me'yorlari hammasi respublikamizda me'yorlari mavjud. Aytmoqchimanki, umuman veterinariya tizimi insoniyatni kasallikdan insoniyatni kasalligini oldini oladi. Ya'ni o'sha hayvonlardan insonlarga o'tadigan kasalliklarni to'liq profilaktika qilamiz. Shuning uchun bu sinimiz aytganlar boyagi tegma, juniga tegma, buni nima qiladi? Hammasi profilaktikadan o'tgandan keyin boyagi registrga kiritildi degan so'z ilgari mana internet tarmoqlarida pasportlarmush, pasport berarmush degan bir narsalar portladi. Shu hozir
da nima qilib hozir endi elektron hozir soha mutaxassis sifatida ayta olasizmi bugungi kunda hamma narsa ro'yxatga olingan deyotganingizdan keyin chiqib beryapman savolni Toshkent shahrida umuman O'zbekiston kesimida quturgan kasallangan kuchuk mushuklar yo'qmi daydi egasiz umuman it tishlash degan so'zlarni ham eshitasiz it tishlagandan keyin insonni agar quturgan bo'lsa uni albatta meditsina tomonidan profilaktik chora tadbirlari qilinadi emlanadi lekin it tishlagan paytda birinchi ularni so'zi bo'ladi o'sha mahallada har bir mahallaga veterinar biriktirilgan shu emlaganmi buni pasporti bormi deb umuman tishlaydigan narsadan eng hozir meditsina tizimida davosi yo'q narsa bu quturish xudo ko'rsatmasin bir insonni it tishlasa birinchi so'raladigan narsa veterinariya o'sha pasporti bormi qachon emlangan buni immuniteti bormidi yo'qmidi agar shu tishlangan paytda immuniteti bo'lgan bo'lsa shu 6 oy bir oy oldin yo 1 yil oldin shu immuniteti saqlangan davrda tishlagan bo'ladigan bo'lsa bu boyagi sal yengilroq kechadi mana hozir eng bitta kasalliklardan biri quturish bo'ladigan bo'lsa O'zbekistonda bu narsalar hali qayd qilingani yo'q bironta odam farzandiga nonga chiqib kelgin deydigan bo'lsa yo'q chiqmayman ko'chada kuchuk bor deyishadi hozir bizlar tomosha qilib turgan mahalliy aholida ham muammo bo'lishi mumkin daydi kuchuklar mahallasida borlar kimga murojaat qilsin albatta endi kimga murojaat qilsa to'g'ri bo'ladi mana shu boyagi aytganimdek buni tizimi yaratilgan davlatimizda buni tizimi bo'yicha mana shu xonadonlarda veterinariya nima qilib xizmat servis xizmatini ko'rsatamiz endi tashqariga chiqqan daydi itlar bu oydan yo marsdan kelib qolmagan xuddi shu xonadondan shu qarigan paytda yoki bo'lmasam bittasini mushugi to'rtta tuqqan bo'lsa bittasini iti tuqqan bo'lsa bor olib chiqib tashlaydigan masala mana bu o'zimizdan chiqqan hozir mana registratsiyadan o'tgani 3 million lekin o'sha olib chiqqan uni endi har bir nima tumanda obodonlashtirish boshqarmasini tarkibida mana shu bo'limlari bor har bir tuman hokimiyatiga bo'ysunadi tuman hokimiyatiga bo'ysunadigan obodonlashtirish boshqarmasi buni endi xalqimizni hammasi biladi o'zim mana shu ming minglab yuristlarga davlat va huquq tarixidan aynan hozir o'tilayotgani davlatchilik tarixidan o'tamanda dastlabki ilk yozmaligi manbamiz avestada ham it muqaddasligi yozilganda itni ko'mish itni suvga oqizish yoki itni yoqib yuborish itga ozor berish aynan itni olishganda demak taqiqlangan mana birinchi ilk yozma manbamiz bo'lsa ikkinchidan hozir keladigan bo'lsa davlatimiz rahbari ham aytdilarda mana 2023 yil 22 dekabrda esizda bo'lsa kengaytirilgan respublika ma'naviyat ma'rifat kengashining tadbirida aytdilarki mana shu yerda turib qancha hajga umraga borib kelayotgan barcha ziyoratgohlarimiz ham ma'rifat targ'ibotchilari bugun hech kimga ozor bermasligimiz tabiatga ozor bermasligimiz lekin shular ichida kimdir bizga eshak go'shtini ravo ko'rayotganini kechirib bo'ladimi eshak bilasizmi qanaqangi u qadimda bunday olganimizda uzoqni yaqin qiladigan ot bilan eshak transport vositasi bo'lganda unga hech kim ozor berishga haqqi bo'lmagan eshak hattoki haligi go'shtini harom deyishgan bo'lsada lekin hozirgina aytganingizdek ketma ket tarmoqlarda chiqadiki eshak go'shtini o'sha go'sht sifatida sotilayotganligi hattoki shunday haligilarni o'qib hayron qolganmanki ayrim holatlarda o'sha hattoki buqami mol o'lib qolsa o'shani kimdir sotib olar ekan go'shtini o'lganini ham yarim tayyor mahsulot uchun yarim tayyor mahsulot uchun shuning uchun man mana shu efirda shu mavzuni ko'targanlaringiz uchun birinchisi huquqshunos sifatida sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman chunki xalqimiz bugungi kunda ongi o'sishi kerakda Mahmudxo'ja Behbudiy aytgan ey tangrim eshitar quloq anglatar aql ber quloqdan kirmasa nur sichqon kavagidan ne farqi qolur mana istanbulni misol keltirdingiz germaniyani misol keltiryapsiz bizda ham bugungi kunda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda jinoyat
ekspertimizdan ham Zafar akani ham jon kuydirib maktabdan gapirganlarga qarab turman, buni yetkazishimiz kerak, chunki bilmadim degani qonundan ozod qilmaydi-da. Ozod berib qo'yma, birinchi marta yo'q. Hayvonga ozor bergan odam odamga ham ozor beradi. Jonzotga ozor berdimi, u o'rganadi, u qotadi qoni. Shu uchun ham biz to'ppa-to'g'riman, juda ham yaxshi eshitib turdim. O'sha maktabdan bolalikdan o'rgatishimiz kerak, chunki ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizning 111 moddasi aynan hayvonlarga ozor yetkazganlik uchun o'sha birinchi galda jarimalar bilan bo'ladigan bo'lsa, yana takrorlanadigan bo'lsa, o'sha uni jarimaning miqdori 25-50% ko'payadigan bo'lsa, shundan keyin ham aqli kirmagan bo'lsa, jinoyat kodeksini 202.1 moddasi bilan jinoiy javobgarlikka tortiladi, hatto ozodlikdan mahrum etilishgacha, hatto axloq tuzatish ishlari bilan ham. Lekin bitta narsani qarangki, 2019 yil 2 sentyabrda qabul qilingan qonunimiz bor-ku, oilaviy zo'ravonlikka qarshi. Mana shundan ko'ringki, bugungi kunda shu himoya orderi biz insonlarga beryapmiz, oilaga beryapmiz. Xuddi shunday mana yuqorida veterinariya sohasidan ham aytishyapti, o'sha har bir hayvonlarga, itga, mushuklarga bugun emlanganligi, to'g'rimi, tevarak atrofimizda pasporti bo'lishi kerakligi, uni olib yurish odobini o'rgatishimiz kerakligini va unga ozor bersa, albatta biz ertaga bu hayvonlarga ham himoya orderi olishga majbur bo'lib qolamiz. Chunki agar o'zimiz o'sha tarbiya biz uchun yo hayot, yo muammat, yo halokat, yo saodat degan mana shu jadidlarimizni fikriga amal qilmas ekanmiz, bugun bizni farzandlarimiz vahshiyona kayfiyatda o'sadigan bo'lsa, yangi O'zbekistonda amalga oshirayotgan islohotlar kim uchun? Rahmat. Qonunchi sifatida Feruza bir narsa aytmoqchiman. Kaltakni ikki tuchi bo'ladi. Hozir biz ularni muhofazasi haqida gaplashyapmiz. Eshakni bo'lsin, itni bo'lsin, mushukni bo'lsin. Lekin bexosdan ehtiyotsizlik evaziga kuchuk kimnidir tishlab olsa, kuchuk egasiga javobgarlik bormi? Demak, mana hozir yuqorida kim ham aytdilar, yana bir marta eslatamiz, agar kuchuk bexosdan, endi u kuchukdi. Asl bitta narsani shu yerda aytay, man juda ham ko'p targ'ibotda yuramanda, Sergelida Markaziy Osiyoda bittagina kinologiya bor. Kinologiya itlarni tarbiyalashadi. Mana shu itlar bizga haligi bojxonadan o'tadigan har qanday turli yot g'oyalarni ushlab beradi. Man har gal ularga uchrashib borsam, ko'zimdan yosh oqsa aytishadi, Feruza opa, bitta it sovg'a qilaylikmi? Shunchalik itni yaxshi ko'rasizmi desa aytaman, itni ota-onasi kontrakt to'lamagan. Lekin bu itlar bizni davlatimizga keladigan yot g'oyalardan bizni himoya qiladi. Bizni hattoki Afg'oniston uchun Germaniya o'sha nemis ovcharkalari tarbiyalangan ekan, keyin Afg'onistonga emas, O'zbekistonga berishgan ekan. Feruza opa, bularni qarang dedi va bitta kursantni chiqarishdi. Kursant mundoq qilsa it yotdi, mundoq qilsa sal emakladi, mundoq qilsa oldiga kelib qarab turibdi. Qarang, bitta kursantni birinchi oddiy mashqi bitta itga 9 ta mashqni o'rgatar ekanda, undan keyingilari haligi ushlab beradigan. Ekranda roligimiz bor, maylimi, shundan keyin o'tamiz sizga. Marhamat. Marhamat. Ovcharkalarni ham har xil turlari bor. Uni nemetskiy, belgiyskiy kuchuklarni juda ham yaxshi ko'rganim uchun qiziqaman. Juda ham qo'rqinchli. Kinologiya sohasini ko'rdik.
odamlarga, insoniyatga, jamiyatga qaysidir ma'noda naf tiyapti. Demak, biz o'sha kuchuklardan aqliy jihatdan rivojlantirib foydalanyapmiz. Shu borada ham ikki og'iz gapirib o'tsalar, mutaxassisimiz bor, kinolog, marhamat. Bizda hozir tarbiya deganlarida, masalan, bizda hozir oldi bu narsa yo'q edi. Pulli xizmat yo'lga qo'yildi. Masalan, bazaviy hisoblash miqdorida 11 barobarni, masalan, fuqaro ko'chada olib keladi, itni olib kelsa, biz o'shani tarbiyalab beramiz, itni. Necha yoshdan boshlab olib kelish? U masalan, u yoshi 6 oyligidan boshlab umumiy bo'ysunuvchanlikka o'rgatiladi. Masalan, ko'chadagi fuqaro masalan itini olib kelsa, bir xil kelib aniqladida itni olib keladida, itim aqlsiz bo'lib qoldi, u bo'ldi, men keramas, tashib ketadida. Uni oldin pulga o'rgatiladi. Endi bizda hozir davlatimiz mana shu bizning mutaxassislar bor, kuchini o'rgatib, tarbiyalab berishadida. Oddiy fuqarolar ham sizga murojaat qilsa bo'ladi. Sizga murojaat qilsa bo'ladi. Masalan, sizning kuchingiz bo'lsa, itingiz bor, bizga olib kelasiz, biz bilan shartnoma qilasiz. 2 oy muddatda masalan itingizni olib qolamiz. Ovqatlanishi, dori-darmoni bizning hisobimizdan bo'ladi. Itni o'sha o'rgatib beramiz sizga masalan. Qancha muddat ishlatdingiz? 2 oy muddatda. U qancha bo'ladi pul miqdori? Pul miqdori shu bazaviy hisoblanish miqdori 11 barobarida bo'ladi. U shartnoma qilinadi. Umumiy summa qancha bo'ladi? Umumiy summasi shu 3,800,000 shunaqa atrofida bo'ladi. 3,800,000 2 oy. 2 oyda masalan sizga itingizni tarbiyalab beramiz. Uy egasini ham gapiga kiradi. Ha, masalan siz itni olib kelasiz bizaga. Itni olib kelganingizda umuman endi 0 bo'ladi itingiz. Biz sizni itingizni tarbiyalab beramiz masalan. Umuman faqat kuchuklardan bog'lama tarbiyalash mushuklarga. Yo'q, endi biz asosan it bilan-da, endi kuchuklar bilan. Eng ta'sirli holatda kelgan kuchukni qaysi holatga olib chiqqansiz real holatda? Real men o'zimda bo'ldi. It keldi, 0 dan keldi it. Endi u yetadi ko'chada olib yurolmayapman, qo'rqotdi shovqindan, mashinadan, tortib ketyapti, kuch ko'p dedi. Biz uni o'sha olib kelganda 2 oyda tayyorlab, tarbiyalab topshirdik yaqinda mana o'zimizni. Rex laqabli it keldi, ovcharka, nemiski ovcharka keldi. Egasi aytdi, qo'rqoq anaqa bo'lib qoldi-da xarakteri. Biz uni ochib, tarbiyalab topshirdik egasiga. Ba'zi paytlarda sport bilan shug'ullantirilgan bolalarimizda-da sport bilan shug'ullanib bo'lgandan keyin ham u darajada natija ko'rmaymizda, lekin kinologlarimiz tarafidan tayyorlangan kuchuklar juda jiddiy jinoyatlarni oldini olishadi. Ana shunga qanday o'rgatiladi jinoyatchilarni ushlashga yoki bo'lmasam narkotik moddalarni fosh qilishga kinolog kuchuklarimizdan foydalanadiku asosan. Shuni ham usullari haqida. Biz usullari bizda yo'nalishlar bo'ladi, narkotik moddalar qidirib topish bo'yicha, portlovchi, isqidiruv va himoya qorovul yo'nalishlari bo'yicha xizmatlarni o'rgatib boramiz. Endi ularni o'zini metodikalari, qo'llamalari bo'ladi-da, endi uni gapirsam endi anaqa bo'lib ketadi, cho'zilib ketadi. Ichki sir demoqchisizmi? Demak, bizni tamojnilarimizga, aeroportlarimizga, vokzallarimizga sizlar tarafidan kuchuklar yetkazib beriladimi? Ha, yetkazib beriladi. Endi mana hozir itni masalan olsam, yoshligidan masalan 10 yil biz bilan xizmat qiladi-da. Oldin u narsa bizga berilmasdi, endi hozir o'sha qaror chiqdi, bizda masalan xizmat itni nafaqaga yetadi, masalan pensiyasi kelganda uyimga olib ketsam bo'ladi men. Ha. Masalan, endi shuncha yil xizmat qildi, siz bilan yetkazib berdingiz. Masalan, oilangiz asosida bu bo'ladi. Siz narkotik topish mumkin emas, anaqa odam qidira olmaydi-yu, lekin xit bilishani bo'ladi. Nasl olsa bo'ladi. Nasl olsa, masalan, uyingizda xizmat qilsa bo'ladi, bemalol. Eshitganimni aytaman, qanchalik darajada haqiqat ekanligini endi tarixchilar yaxshi bilishadi. Bu ham bir gipoteza. Aytishlaricha, Istanbulda turk millati mushukni sevishiga sabab ular mushuklardan minnatdor ekan. Bir necha asrlar oldin, endi ancha uzoq tarixda Istanbulni juda ham ko'p kalamushlar va sichqonlar bosib ketadi. Endi bilamiz, eng ko'p kasallikni tashuvchi sichqonlar, kalamushlar, grizuni deydi rus tilida aytganda, kemiruvchilar o'zbek tilida, ular eng ko'p og'ir xastaliklarni ham tashuvchi hisoblanadi-da. Ana shulardan saqlash uchun o'zi Istanbulda bo'lmagan ekan mushuk. Boshqa bir davlatdan olib kelib, ko'paytirilib shuni oqibatida bir qanchadir muddatda Istanbul butunlay kemiruvchilardan xoli hududga aylangan ekan. Bu o'rta asrlarda bo'lgan voqea, bu tarixiy fakt. Istanbul port shahri bo'lgan va port shaharga kemalardan kemiruvchilar oqib kelgan. Kemalar bilasiz, kemalarda nafaqat insonlarni, balki tovarlar bilan birga kemiruvchilar, oziq-ovqatlar bilan birga tashilgan va shu orqali Istanbul zarar ko'rgan. Hattoki o'zimizni Toshkent shahrida ham mushuklarga alohida ahamiyat beradigan joylar bor. Bu nafaqat fondlar, hattoki yaqinda Instagram tarmog'ida bir e'lonni ko'rib qoldim. Mushuklar kafesi ochilibdi. O'zbekistondagi birinchi mushuklar kafesi Kids and Friends asoschisi
bu o'zi avvalambor aytib o'tmoqchiman, mana shu imenni ketsam friends och boshida sal nerealni tuyulgan, chunki endi bizani mentalitet boshqa naqali endi bab surishtirish ishlari olib borilganda, misol uchun aytilganki, o'xshamaydi, kimga kerak, yoqmaydi, shunaqa narsalar bo'lgan. Но endi men o'zimni nastirnost, nastoychivostim sabab babi o'zimga anaqa dalish sel qo'yganman. И birinchi navbatda mana shu hayot priyuti Erodopa juda ham katta poddershka berganlar. Birinchi bor o'shalarni oldilariga borganman, maslahat olgani. O'sha maslahatlardan keyin ular meni Milye Koshki degan priyut bor, mushularni priyuti. Men endi o'z boshida o'ylaganman, men parodistik mushularni sotib olib o'sha kafega qo'yaymikan yokida o'sha mana shu imenni bezdon daydi mushularni olib qo'yaymikan degan savol bo'lganda menda. Prinsip ikkala tomonda ham anaqa vibr bo'lgan, o'sha talab bo'lgan. Keyin men imenni o'sha hayot priyuti bilan, keyin Milye Koshki priyuti bilan gaplashganimdan keyin o'tdan maslahat olgandan keyin Sayyora opa ham juda ham katta maslahatlar berganlar, Milye Koshki asoschisi. Aynan mana shu daydi mushulaga imenni priyutdagi mushula bilan ishlash vibri kelib chiqqan. Hozirgi kunda sizni kafeingizdagi mushuklarni o'zingiz ta'minlaysiz, to'g'rimi? Hammasini o'zimiz, ya'ni bizda kirish pulli. Endi biz anti-kafe sistemasi bo'yicha ishlaymiz. Anti-kafe ham Toshkent, O'zbekiston bo'yicha endi rivojlanib. Anti-kafeda endi kafe so'ziga противоположность, ya'ni u yerda ovqatlanmaysizlar. U yerda faqatgina maksimalni suv yoki snack yesanglar bo'ladi. Mana shu borasida ham men misol uchun Mirzo Ulug'bek tumanida ochilganmiz, Mirzo Ulug'bek tumani. Mushuklar uchun bu kafe. Mushuklar uchun. U yerda mushuklar taomlanadi. Mana aynan eng qiziq tomoni bizda mana traditsionniy biznes bor, ne traditsionniy biznes bor. Traditsionniy biznesda odamlar mijoz uchun ishlaydi. Misol uchun men mijozni kutib olishim kerak, mijozga yaxshi ana qilishim kerak deydi, xizmat qilishim kerak deydi. A bizani biznesda bizda bo'li aynan mushuklar uchun qilingan narsa, chunki bu yerda har xil odam keladi. Misol uchun bizda strogi kontrol, mana shu ochilgandan beri strogi kontrol ketadi. Aynan misol uchun yosh bolalar kelganda bizda yosh bo'yicha ograничениелар yo'q, hech qanaqangi. Bir yoshdan boshlab misol uchun o'sha 90 yoshgacha bemalol kelib o'tirib misol uchun ishini qilib mushugini olib kelishi mumkin. Yo'q, mushugini olib kelmaydi. Bizani o'zimizni mushugimiz bor, mushuklarimiz bor. Biz ularni priyutdan olamiz, o'sha Milye Koshki degan priyutdan. A ularni ovqatlantirishadi ular kelib. Yo'q, ularda o'zini tayyor biz ovqat olamiz, biz ovqatni ta'minlaymiz o'zimiz, ya'ni o'sha mijozlardan kelgan pul orqali biz ularni ovqat bilan ta'minlaymiz. Agar misol uchun prostuda, balovatlar o'sha Abdulvostakam kafening maqsadini tushunmayaptilar. Kafe deganda u yerga kirib faqat ovqatlanadigan joy yoki inson yoki mushuk. Yo'q, Abdulvostaka, siz u kafeda bunday ovqat yemaysiz, siz u kafeda o'tirib ishlashingiz, mushuklar bilan muloqot qilib, o'zingizni tinchlantirib, hordiq olishingiz uchun mo'ljallangan kafe. Sizni hordiqingiz uchun, ovqatlanishingiz uchun emas. Ta'minot o'zingiz hisobingizdan. Ta'minot o'zingiz. Mushuklar uchun ekan. Xo'p, kelajak yerda biz muhofaza qilishimiz kerak bo'lgan itlar uchun ham shunaqa rejalar bor. Itlar uchun ham hozirda уже mana shu imenni bizani kafe birinchi ochilgandan keyin bu narsa butun O'zbekiston tarmoqlarida tarqab ketdi-da o'zi. Umuman endi yengillik misol uchun talab yaxshimi? Talab boshida yaxshi bo'lgan. Endi bu narsada to'g'risi mushuli men itlarga nisbatan ano bo'li kaprizniro anaqa hayvon hisoblanadi. Ular bo'li spokoystvani yoqtiradigan hayvonlarda. Endi bu taraflama misol uchun bizga ham vigodni bo'ldi, mana shu imenni talabni tushishi o'zi to'g'risini aytsa, chunki ularga stress kam bo'lish kerak. Odam ko'p bo'lsa, misol uchun ular ham ano stress bo'lgandan keyin kasalliklar kelib chiqadi, boshqa anaqalar. Endi itlar munosabati bo'yicha itlar bo'li sotsialniy hayvon hisoblanadi. Sotsialniy bo'lgan ijtimoiy hayvonlar, ular bo'li o'sha odamlarni anaqasiga muhtojroq. Mana shu qancha erkalasangiz ham to'ymaydi. O'sha hozirda mana shu ochilgandan keyin ijtimoiy tarmoqlarda уже
keskin muhokamalar ketyapti. To есть o'sha men itkafa ochaman, boshqa qanaqa qilaman. Mana shu narsalar agar rivojlanadigan bo'lsa, nimaga yo'q, balki qanaqadir iminni dayda hayvonlarga foydasi. Endi do'stsizki, talabga yarasha, istak yarasha faoliyat yuritaman demoqchi. Bolaga bir savol beray. It priyot kafe ochaman deyapsan, kafe ochaman deyapsiz-a, to'g'rimi? Yo'q, men ochaman deb aytganim. Yo'q, mayli, agar aytaylik, keskin fikrlar ketdi deyapsiz-a. Odamlarning fikri qanday bo'ldi ijtimoiy tarmoqda? Masalan, o'zingizni strainingizga qo'yganingizda kommentariyalar haqida fikr bering. Shunda biz umumiy bir narsaga tushunchaga ega bo'lamiz. Tushunchaga bo'lardik. Bo'ldi, hozir tushuntirib beraman. Birinchi ochilganda biz endi reklama berish niyatimiz bo'lmagan. Endi bu niyat to'yisa naqa byudjet ajratilmagan reklamaga. Bizga o'sha hayot priyuti ham misol uchun juda ham katta yordam berishgan, to'yis o'sha iminni sotsialni ijtimoiy tarmoqlarda mana shu xabarlarni tarqatishga men bu narsada i mana hamma gruppalarga misol uchun novostnoy anaqalarga izdaniyalar tarqab ketgandan keyin men obligatsiyani bu narsalarni ko'rib chiqdim. Bu yerda odamlar ba'zi любой har xil tema bo'yicha, hamma tema bo'yicha odamlarning fikri har doim har xil bo'ladi. To есть bir xilla misol uchun ma'qullagan bo'lsa, mana shu ideyani bir xilla qoralagan. Misol uchun borasan kafeda, anu nima deydi, mushu tishlavosi nima qilasan, o'sha hozirgi muhokama kelyapti, timdalavosi nima qilasan, tishlavosi nima qilasan degan muhokamalar bo'yotdi-da, misol uchun. Kimdirga yoqadi, kimdirga yoqmaydi misol uchun. Ko'proq pozitiv albatta. Tushunarli. Feruza opa, qonun haqida ma'lumotingiz bor, tarix haqida ma'lumotingiz bor. Bugun odamlarni mehrini jo'shtirish uchun, bugun odamlarni hayvonot olamiga yana ham e'tiborliroq bo'lishligi uchun, bunaqa shafqatsiz bo'lmasligi uchun qanday bir takliflar, fikrlar bor? Yoki qonunchiligimizga qanday hayvonlar muhofazasi uchun yana yangi qonunlarni kiritish taklifingiz bor? Ko'ramiz, maktabgacha ta'lim vazirligi, maktab ta'lim vazirligi bor. Bularning barchasida o'sha bolalarni yoshlikdan mehr bilan o'rgatish kerak-da. Ularga men kechagina yaqindagina Kislovodskda dam olib keldim, O'zbekiston sanatoriyasida. Shunda shunday yursam, olmaxonlar qo'limdan kelib non yeb ketdi-da. Shundoq olmaxonlar kelyapti-da, past o'rganga. Va o'sha yerda turib qarab tursam, birinchi marta hayotimda sassiq popisha qush bori chiroyli. U ham kelib qo'ndi-da. Shunaqa haligi videoga olib turishdi. Emotsiya paydo bo'ldi. Qarang ularni. Keyin shu paytda aytishdi, Feruza opa, qarang qizil ishtonani tuk-tuk dyatsil deydi. O'sha ham kelib qo'nyapti. Nima uchun kelyapti? Demak, o'sha yerdagi odamlar shunga o'rgatgan. Aynan. Sanatoriyaning ichida mushuklar katta-katta. Hammasiga o'sha siz aytganingizdek O'zbekiston sanatoriyasida o'sha mushuklar uchun maxsus idishchalar qo'yilgan. O'sha yerda borib turadi, katta-katta bo'lgan, demak, shuni o'sha odamlar tarbiyalashgan-ku. Odamlarni do'st deb kelyapti-yu. Nega biz o'zimizni jonajon farzandlarimizga shu mehrni o'tkazmaymiz? Ana shu. Ana shularni o'rgatishimiz kerak. Maktablarda kichkinagina tirik jonivor aligisini to'garagini qilib qo'yib, o'sha yerda hayvonot burchagi. Aha, hayvonot burchaklarini qilish kerak. Bolalarga o'rgatish kerak, bilasizmi? Ular yoshlikdan ko'rish kerak va mana qizimiz hozir Termizdagi zooparkni aytgan bo'lsalar, Gruziyada borganda delfinariyga kirdim. Delfinlarni o'rgatishayotganini qarang. Dunyo bugun mana shunday hayvonot olami bilan bolalarni tarbiyalayapti. Bizga shuncha sharoitda davlatimiz rahbari yangi O'zbekiston deb yaratsa-yu, biz ota-onalar, buvijonlar, o'zimiz ustozlar uni farzandlarimizga bermasak, O'zbekiston yoshlar mamlakati 64%dan oshig'i yoshlar, shuni bermas ekanmiz, ertaga kech qolamiz. Bir aytiladi, Surxondaryo masalasida bir narsa aytib o'tmoqchimiz. Surxondaryodagi mutasaddilardan bitta bo'lsa ham xodimi ko'rsa, biz juda xohlagan bo'lardik ijtimoiy tarmoqlarda bular aytib o'tgan haqiqatdan ayiq ko'rinishi, nomi ayiq ko'rinishi ayiqdan uzoq bo'lib qolganlarga biroz e'tibor berishlarini. Baliqlarga ham ozor beradigan brakonyerlar bor. Mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, siz ham o'shalarga bitta dakki bering iltimos. Masalan, ekologiya vazirligi tomonidan baliqni tutishda tokdan foydalanish man qilinganda, suvga tokni suvga tiqib baliqni tutishadida. Bunda ikrasigacha qurib ketadi. Kandano baliqni-da bolachalar ham o'lib ketadi, kichkina-kichkina, katta-kattalar hamda faqatgina qarmoqda tutish ruxsat berilgan ekan, lekin ayrim joylarda hali hanuz tokda baliq tutish bor ekan. Bu ham bitta hayvonlarga bo'lgan katta bir zarba, zarar.
Menimcha respublikada juda ham katta ikkita pir yurtimiz bor. Bittasi mana shu Hayot Qibray tumanida joylashgan, ikkinchisi Piskent tumanimizda joylashgan. U ham 2000 ta it bor. Mana shu barcha itlarimizga bizani hududiy veterinariya xizmat tomonidan har yili ularni borib bir marta emlash ishlari olib boriladi. Aha. Emlagandan keyin har bitta itga shaxsiy o'zini pasporti beriladi. Xo'p. Mana shu emlangan itlarni ro'yxatga olib, oy-moy bilan hammasi nazorat qilinadi. O'shaning uchun hayotimizda ham o'shaligi Piskentdagi barcha endi bu yerda hozir priyutdagi itlar oldin o'sha qarovsiz daydi bo'lgan bo'lsa, hozir kak egasi bor sifatida itga munosabatda bo'ladi. Itga munosabat deb qaraladida, o'sha yerda tarbiya olib sal o'zi kelgandan keyin bularni priyutidan juda ham ko'p mana shu o'zimizni O'zbekiston xalqi olib ketadi. Biz eshitganlarimizni, o'qiganlarimizni sizlarga ilinib, qaysidir ma'noda ongingizda, tarbiyangizda tarbiyalashlikka harakat qilamiz. Rivoyatlarda eshitishimizcha, o'limga bir vaqtga qolgan bir kuchuk, bir necha kun suv ichmagan kuchukka bir inson hovuchida suv berib, unga jannat nasib qilgan ekan. O'zingizlarning qo'lingizda o'zingizlarga beriladigan baho va e'tibor Yoshlar kanali Rostini ayting loyihasi edi. Salomat bo'linglar.